Вообще нет. Endi erkin Yo'q. Faqat mandan oldin. Senyora! Ha, Daqa ke! Bitta baqiraverasiz. Mana buni qara, basharasi sanga o'xshar ekan. Qayerda o'xshaydi? Ko'zim oldin piskin bo'lib yotibdi, manigini qarang. Зато bu millioner. Ah. Millioner shunaqa tirincha bo'ladimi? Qarang, skelet bo'lib yotibdi. A bular ximikat yeydi-da. Menga qara, zo'r plan bor. Xullas, shuni basharasidan foydalanib pul ishlaymiz, millioner bo'lamiz. Qanaqa qilib? Ishqilib, Diyorani o'zimikin? Va xolachi, qilsang o'zi. Eshitdinglar motivatsiyani. Assalomu alaykum. Boy bo'lish xohlaysizlarmi? Hamma xohlaysan. Hamma xohlaysan. Ey, ayol kishiga o'xshab gapir. Здравствуйте. Деньги любишь? Ey, ruscha gapirma, o'zbekcha gapir. Agar boy bo'lishni xohlasalaring, man Нормально, sen bildirib qo'yyapsan. Motivatorga pul bo'lishni xohlasalaring, qancha yaxshi pul bilan gaplashadi, shuncha ko'p keladi. Bu pul chaqiradida, pul chaqiradi. Tushunyapsizlarmi buni gapini? Pulni silanglar har kuni. Pul keladi o'zi deyapti. Qarsakinglar bo'lsin. Yala olasizlar. E, nima bo'lyapti bu yerda? O, senyora yanga. A баклажка ning pulini qachon berasiz? Ты кто? Баклажка chidan qarzmisiz? Yo, boriqol, kimlardir bu Diyora u Что bu ты? Что motivator. хочешь? Ha, boriqol. Распродажа, mana распродажа bo'lib ketdi. E, sochingni qashima, bitlaganmisan, ha? Yana klient keldi. Assalomu alaykum opajon, Diyora u butuqqa xush kelibsiz. Nima butuq? Diyora u butuq. Xo'p. Keling opajon, bizda kiyimlar eksklyuziv Italiyadan keltiriladi. Mana shu лук ka qarang opajon. Oldin 3000 dollar sotganmiz. Hozir распродажа nima deydi? Распродажа da 1240 ming bo'lyapti. Bunaga nima tegan? Bu chumchuq emblem. Emblema, emblema opajon. E, qancha deding? 1240 ming dollar. Hey, ikkalangni qo'shsa 1200 ga olmaydi. Ipodromda mana shu 150 ming turibdi. Inson bormi o'zi? Ey? E, siz butuqni tushunmaysiz. Tanimadingizmi buni? Diyora u-ku. Diora. Ajinankim endi. Fu, aroqni deb o'lay o'lguncha ichgan, tong otguncha ichgan bu sassiqlar. E, qashima sochingni bitliqi. Diyora u Sherami? Yur, bittixon chaqiryapti. Keling. Assalom. Diyora u. 2 kundan beri qarayapman, sher ekansiz muxlislardan. Jirtillama. Diyora u, bu intervyularingizni ko'rdim, ja bir bama'ni odam ekansiz. Yordam so'rab keldim. Davringlarda bir nimali bo'lib qolaylik endi. Ha, ber yordam. Nima bu? Yordam. E, bu sizlar shu televizorda karkar ekansizlar-da. Hayotda жмотка sizlar. E, ber bu yoqqa pulimni, buningga bor-ku, shu yerda sigaret bermaydi. Ha, boring, qol, ol, shukur qil. Ha. Sen ham 1000 so'm berasanmi? Bir 10 000 bersang o'lasanmi? Sezdirib qo'ydik. E, bittixon burningni artma, ey, tentak. Menga qara, hozir magazinga kirasan, Diyora umuman deysan, sanga hamma narsani tekinga beradi. Bor, hamma narsa olib chiq. Davring keldi, bittixon. O tanimayapsan, man Diyora uman, tanimadingmi? Любой narsani olaman. Kim bo'lsang ham pulni ber. Ey, ey, ey. Tinchlik, nima bo'lyapti? E, Diyora Umanda tekinga narsalar olmoqchi bo'lyapti. U Diyora bo'lsa, men Cristiano Ronaldoman. Ya o'zingni bas ya. Nima olding o'zi, ko'rsatchi. Uzr paket olding. Ey. Basharangga o'xshabdi-yu Diyoraga, lekin bu miyangga o'xshamabdi, qarang. Bir minut мусорка haqida o'ylamasdan tur, qornimiz och, onasini yechib. Yur bu yoqqa. Tez kunda boyib ketamiz, bittixon. O мошенник lar. Pulni silasang pul ko'payatuvdilar. Qani ko'paygani yo'q-ku. Har tarafdan silash kerak. Har tarafdan siladingmi? Voy, silaganimdan cheshilib ketdi. Rangi ham o'chib ketdi. Ya menga qarang, shantajlik qilmang. A. Нормальный mehr bilan silangda siz ham. A. Keling opa. O ana mashina. Ya tavba. Diyora uni o'zi. Sizlar nimaga mani nomimni foydalanib odamlarni aldayapsizlar? Man sizlar bilan boshqacha gaplashaman endi. Любой chasiga gaplashamiz. Ja noming ham bunaqa zo'r emas ekan. Tanigan ham bizdan pul so'rayapti berishni o'rniga. San bo'lish ham oson emas ekan. Ya oson emas ya bularga. Baba, endi баклажка pulni olgin, gazonlik qildim-ku sizga. Sen ham shu kep-kep Diyora uga o'xshaysanmi? Jennifer Lopesga o'xshasang o'larmiding? Hammani ham maza qilardim. Xalq ham maza qilardi konsert bersang. Tur, kiyimingni almashtir, мусорка da ishimiz bor. Hali баклажка ni pulini berish kerak.